Guys, qizlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Mani ismim Sofiya. Mana man hozir bu yerda sizlarga o'zim tikkan futbolkalarimni birma-ketdan hammasini обзорчик qilib beraman. Mana bu yerda мужской, женский hammaniki ketaveradi. Mana har xil расцветка lardan bor, hammasi did bilan tikilgan, качество si вообще ideal, ishoninglar. O'zim ustimdagini ham ko'ryapsizlarmi? U belli figuranglarni bildirib чётко turadi. Shim bilan ham kiysanglar вообще asal turadi, ishoninglar, dahshat. O'zim ham kiyaman. Bu tikkanlarimni hammasi 40 ming so'mdan скидка da, ishoninglar. Mana shu qo'limda turgan hamma futbolkada. Man hozir bu futbolkalarni hammasini sizlarga kiyib, bir ketma-ketdan обзор qilib beraman. Xohlasanglar olinglar. Вообще, agar sizlarga bu video yoqsa, like bosishni unutmanglar. Mana bu yerda hozir oqi, mana bu yerda hech balosi yo'q, просто пустой mana. Mana bu keyingisi, ko'rasizlarmi? Ko'k bu. Yoqalari bor, mana bu yozuvlari bor, chiroyli mana. Mana bu xudiga o'xshab keng turadi. Вообще asal shum bilan mana bu qorasi. Ha, yer like bosinglar.